Respublikamiz bo'ylab kuzatilayotgan sovuq ob-havo sharoiti har birimizdan hushyorlikni talab etmoqda. Qarovsiz qoldirilgan elektr va gaz jihozlardan sodir bo'ladigan ayanchli oqibatlarning oldini olish maqsadida viloyat ishchi guruh tomonidan joylarda fuqarolar bilan tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Peshku tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi, elektr va gaz ta'minoti korxonalari, tegishli tashkilot vakillari hamkorligida tuzilgan ishchi guruhi hududning har bir mahallasida joylashgan korxonalar, aholi xonadonlari va ta'lim muassasalarida nazorat tadbirlari o'tkazishdi. Jarayonlarda Valfajr mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi maktabgacha ta'lim tashkilotining isitish tizimi va qozonxonalarning holati chuqur tekshirib chiqildi. Yong'indan saqlash jamoat birlashmasi tomonidan dudboronlar tozalab berildi. Mavjud gaz jihozlarining holati o'rganilib, aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf etildi. Soha mutaxassislari tomonidan gaz va elektr jihozlaridan xavfsiz foydalanish bo'yicha tegishli tavsiyalar berildi. Shundan so'ng mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi aholi xonadonlari tekshirib chiqildi. Fuqarolarga qo'lbola va nostandart isitish moslamalaridan foydalanmaslik, is gazdan zaharlanishning oldini olish va xavfsizlik qoidalariga amal qilish bo'yicha tavsiyalar berildi. Barcha hududlarda bo'lgani kabi Navoiy viloyatida ham maxsus ishchi guruhlar tashkil etildi. Ularning vazifasi qilib, aholimizni xavf-xatardan, yong'inlardan, favqulodda vaziyatlardan ogoh etish, fuqarolarimizga zaruriy qoida talablarini tushuntirish, aniqlangan kamchiliklarni joyida bartaraf etish belgilandi. Dastlab qish mavsumini betalofat o'tkazishga mas'ul bo'lgan mutasaddi tashkilotlarni jalb etgan holda tadbir oldi yo'riqnoma o'tkazildi. Har bir korxona, muassasa, tashkilot vakillariga aniq vazifalar yuklatildi. Soha mutaxassislari tomonda fuqarolarimizga qish kunlarida amal qilinishi lozim bo'lgan qoidalar, pechlarni ko'rikdan o'tkazib, dudboronlar sozligini nazorat qilish zarurligi tushuntirildi. Boy shahar hududidagi mavjud 36 ta mahalla fuqarolar yig'inlari hamda 3 ta bog'dorchilik, uzumchilik shirkatlarida istiqomat qiluvchi fuqarolarning yashash xonadonlarida ishlab chiqilgan yo'l xaritalariga asosan aholini har qanday favqulodda holatlarni oldini olish, ya'ni is gazdan zaharlanishlarni oldini olish, yong'inlar bilan bog'liq holatlarni oldini olish borasida keng qamrovli profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Isitish pechlarini ko'rikdan o'tkazish mobaynida kamchiliklar aniqlandi. Fuqarolarga mavsum davomida ehtiyotkor bo'lish, farzandlarimizni qarovsiz qoldirmaslik, olov bilan o'ynashlariga yo'l qo'ymaslik, nostandart, nosoz qo'lbola moslamalarni ishlatish xavfli ekanligi aytib o'tildi. Xorazm viloyatida ishchi guruh a'zolari mahallalarda bo'lib, isitish pechlari sozligini doimiy nazorat qilish, suyultirilgan gaz balonlaridan foydalanish tartibi, ular orqali uylarni isitishga yo'l qo'ymaslik bo'yicha tushunchalar berishdi. Yuqoridagilarni inobatga olib, har birimiz yong'in xavfsizligi qoidalari talablariga qat'iy amal qilsak, shu orqali o'zimiz va yaqinlarimiz xavfsizligini ta'minlagan bo'lamiz. Xulosa o'rinda shuni ta'kidlaymiz: agar gaz tizimida nosozliklar aniqlansa, gaz ta'minoti idoralari mutaxassislariga murojaat qilib, isitish moslamalari va pechlarning dudboralarini tozalatish zarur.